Fizika fanidan tekinga DTMga tayyorlov loyihasining navbatdagi soni Kamina Sohibnazarov Lochinbek. Demak, bugun sizlar bilan 2026-yil namunaviy DTM savollarini ko'rishda davom etamiz. E'tibor berasizlar, mana rasmda vaznsiz ipga massasi 12 kilogramm, mana massasi 12 kilogramm bo'lgan sharcha rasmda ko'rsatilgandek osilgan. Bunga ko'ra A, B stержenining reaksiya kuchi so'ralyapti. Bu uchun nima qilamiz? Bu uchun demak, mana bu rasmda kuchlar joylashtirib chiqamiz birinchi navbatda. Demak, mana bu M massali jismning og'irlik kuchi mavjud. Shuni chizib olamiz. Mana og'irlik kuchi. Mana bu og'irlik kuchi. Demak, mg. mg vektor. Endi keyingi qiladigan ishimiz A, B stержenining reaksiya kuchi mavjud. Buni ham chizib olamiz. Mana. A, B reaksiya kuchi. Ya'ni buni n deb belgilaymiz. Reaksiya kuchini n deb n vektor. Demak, n vektor nima desak, A, B stержenining reaksiya kuchi ekan. Mana burchakka qaranglar, mana burchak alfa deb bergan mana. Mana bu alfa burchak. Alfa. Alfani aytgan. Mana sinus alfa degan 5/13 ga teng deb ham aytgan. Endi nima qilamiz? Biz bilamizki, vektorlar mavzusidan mana shu vektorimizni mg vektorini parallel qilib ko'chirishimiz mumkin. Mana bu yerga mana bunday mg vektor qilib parallel ko'chirishimiz mumkin. Shu ishni qilamiz. Demak, mana shu mg vektorni parallel ko'chirsak, A C qismga mg ni parallel ko'chirsak mana bunday bo'ladi. Mana buni. Vektor ko'ryapsizlar, pastga yo'nalgan. Demak, vektor yo'nalishi pastga mana bunday. Mana. Vektorimiz mg vektorga. Bu mg ni o'chirib yuborsak bo'ladi mana bunday. O'chirdim. Endi qaranglar, uchburchak paydo bo'lyapti. Mana bu CB ham arqon taranglik kuchi mavjud-a? Demak, shuni ham T deb belgilab olsak, mana bunday. Bu bizda demak taranglik kuchi ekan. Uchburchak paydo bo'ldi. Uchburchak. Demak, kelinglar, biz n ni so'rayapti. Buni topish uchun kosinus alfadan foydalanamiz. Demak, kosinus alfani topsak, nimaga teng bo'ladi bizga? Kosinus alfani topsak, yopishgan katetni, ya'ni mg ni gipotenuzaga nisbat, gipotenuza n. Shuni yozamiz. Demak, mg ni n ga nisbati bilan aniqlanadi. Bizga nima so'ralyapti? Bizga n so'ralyapti. Shuna n ni topsak, demak, mg taqsim kosinus alfa bo'lar ekan. Demak, shu formuladan foydalanib hisoblaymiz. Bizga nima noma'lum? Bizga kosinus alfani topish kerak. Bu uchun nima qilamiz? Bilamiz, sinus alfa berilganicha kosinus alfani qanday topishni. Demak, kosinus alfa bizga nimaga teng? Kosinus alfa 1 minus sinus kvadrat alfaga teng. Shuna? Mana shuna. Demak, mana shu ikkita formuladan foydalanib
Masalani ishlasak bo'ladi. Masalani ishlasak bo'ladi. Demak, yozamiz. N barobar mj massasi 12 bo'lsa, j 10 bilamiz, 120 bo'ladi. Mahrajga kosinus alfani hisoblab qo'yaylik. 1 minus sinusni kvadrati 25 taqsim 169. Uy mahraj bersak 169 dan 25 ketsa 144 taqsim 169 bo'ladi. Bu bizga 12 taqsim 13 ga teng. Demak, kosinus alfani shunday topsak 12 taqsim 13 ga teng bo'lar ekan. O'rniga etib qo'yamiz, tamom. O'rniga etib qo'yamiz. 12 taqsim 13. 13 yuqoriga chiqadi, shuna. 120 bilan 12 qisqaradi. 10 ga 13 ga ko'paytirsak 130. Demak, to'g'ri javob 130 ekan. Mana 130 newton. B kalitda ko'rsatilgan. Demak, bizdan uzoqlashmang. Bundan da qiziq savollar hali oldinda.